Kaizo, sizga eng qiyin challenge aytaman. Uni bajara olasizmikin? Juda qiyin challenge. Xo'p, obsidian bilan galemni tepaga chiqmasdan va suvga tushmasdan mag'lub etasiz. Faqat obsidian bilan, chitlarsiz. Iltimos buni YouTube kanalingizga chiqaring va meni profilimni ko'rsating, please. Xo'p, azizlar, mana men qishda o'xshadaman, galemni topdim, obsidian bilan faqat debdim. Mana bir stak obsidianim bor, qanchaligini aytmagan, tak shu hozir buni ursak bo'ladi. Xo'p, buni tuzoqqa tushirish birmuncha qiyin bo'ldi, lekin bo'ldi, tamam. Qarayla azizlar, obsidian bilan faqat men galemni uryapman, hech qanaqa tepaga chiqmayapman, suvga tushyapman. Challenge juda qiyin emas, juda oson desak ham bo'ladi. Faqat urishim vaqt ketishi bo'ldi. Agarda siz ham shunaqangi challenge bermoqchi bo'lsangiz, bemalol izohlarda yozib qoldiring. Oh, oh, oh.